Hozir u bolalar qayerda? Hozir mana kutib oladi. Hozir 10 ta kam 12da keladi. Hammasiga biz Amir Temur xiyoboniga borib, hammasiga man o'zim yangi Malibu beryapman. Kecha tabrik yubordim. Haqiqatda kecha man o'zim yozganimda ham bu yoshlarimiz nimaga qodir ekanligini, u jang bo'ldi kecha. Haqiqiy qahramonlik bo'ldi kecha. Millatimizni nimaga qodir ekanligini bilasizlarmi? Odam yuragi shunday sanchib o'tirdiki, endi bolalar endi o'zini shu man Amir Temur qoni bor manda, man o'zbekman deb o'zini shunday jasorat bilan yutdida ular. Bu nima? Bu ham mana esa bu futbolni man, ochiq gap, o'zim qo'lga olganman. Hamma korrupsionni olib tashladim. Agar eshitgan bo'lsalaring, futbolda juda ko'p odamlarni haydab yubordim. Ichini tozaladik. Yosh yosh bolalarda haligi tanish bilish bo'lmagan haqiqiy jaydari bolalar ular. Hech qaysini orqasida bir odami ham yo'q, hech kimi yo'q. Qashqadaryoda ham bir uchta bor edi. Uchta bor. Ha, to'rtta bor. Mana shuning uchun agar adolat bo'lsa, adolat, korrupsiya bo'lmasa, nima bo'lishi mumkinligini kecha futbol ko'rsatdi.